Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Oygul bayramimizni ham boshlab oldik. Bir-biridan ajoyib gullar olib kelganmiz. Sizlar ham bahramand qilib bo'lishmoqchi bo'ldim. Ajoyib mana sukkulentlarimiz, kaktuslarimiz bor. Mana Havortiyamiz ajoyib sortlardan kelgan. Juda ham chiroyli. Sukkulentlarimiz kompozitsiya qilinganlari. Kaktuslarimizni juda ham ajoyiblar kelgan. Hammasi kompozitsiya qilingan, sovg'a uchun olsanglar ham bo'ladi. И o'zinglar uchun ham. Bir boshdan ko'rsatib o'taman. Kaktuslarimizni. Bular bo'yalgan, lekin rangi 1 yil 2 yilgacha o'chmaydi. 25 ming so'mdan bular. Mana kaktuslarimiz 70 ming so'mdan. Bular shisha idishda. Yani kompozitsiyamiz. Kompozitsiyamiz 120 mingdan. Maxsus idishlarda o'zi simli bo'ladi. Havorsiyalarimiz mana. Bu ham juda ham noyob gullardan bittasi. Bular bo'yalgan, bo'yoq berilgan. Mana shu haqiqiy rangi mana shunaqa bo'ladi, tabiiy rangi. Xuddi suv tomchilab turganga o'xshaydi. Ichidagi suvini ham ko'rsanglar bo'ladi. Juda ham ajoyib chiroyli gullardan bittasi. Sukkulentlarimiz mana ko'zachaga ekilgan maxsus. Bular 120 mingdan. Mana yana bir ajoyib kompozitsiyamiz. Bular ham 120 ming so'mdan. И mana bambuklarimiz. Bambuklarimiz mana yurakchaligi bor, и mana tarvuzligi bor. Bular 55 ming so'mdan. Mana bambuk. Bunisi dratsena. Bunisi 60 ming so'mdan. Uchtalik bo'ladi. Juda ham chiroyli bu ham. Sovg'aga bersanglar ham bo'ladi. Keyingi gulimiz mana muraya deyishadi buni. Muraya degan gulimiz. Bu fitil idishga ekilgan. Tagiga suv quyib tursanglar bo'ldi. Aglonemalarimiz. Aglonemalarimiz 70 ming so'm, bunisi 110 ming so'm. Mana muxolovka deydi, pasha tutadigan gullarimizdan bittasi. Buni hozir bizga ikki xili kelgan. Bunisi 70 ming so'mda. Hop, mana yana bir turi bor. Bunisi 90 ming so'm. Tuvaklarimiz ham bor, har xil turdagilari. Tuproqlarimiz ham mana 5 ming so'mdan pachkasi. Universal tayyor gullar uchun. Kisli torfimiz ham bor mana. И mana oddiy torf ham bor. Tayyor grunt. Mana tuvaklarimiz har xil turlardan bor. Telegram kanalimiz orqali zakaz bersanglar, dastavka bor. O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib beramiz. Kimga qanaqasi kerak, necha litrga kerak aytsanglar. Telefon raqamlarimiz 93 001 90 90 raqamlarga murojaat qilasizlar yoki Telegram orqali yozishinglar tavsiya qilaman, chunki telefonga javob berishimiz sal qiyinroq, chunki hozir bayramdamiz. Podstavkalar, gullar uchun podstavkalar, buni o'zimiz ishlab chiqarayotganmiz. Bu eng kichkinasi 5 taligi. 5 talikdan boshlab 14 talikgacha bor. Telegram orqali murojaat qilsanglar, alohida kanalimiz bor. Podstavkalarimizni ham hamma turlaridan ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, gullarimizni davom ettiramiz yana. Qolganlarini ham ko'rsatib o'taman. Paportnik gullarimiz, paportniklarimiz 90 ming so'mdan, katta-katta hammasi. Antiurumlarimiz qorasi 150 ming so'm. Guzmaniyalarimiz 90 mingdan. Antirum mana lolaligi. 150 000 so'm. Mana ayol baxti gulimiz. Spatifilum. Bu uchtaligi. Mana shunaqa meva soladi. Hozir mana suvli mevasi. Mana yana bir ajoyib gullarimizdan bittasi. Bular ham 150 000 so'mdan. Zamiya kulka, zamiyamizni ham aynan shunisi 150 000 so'm. Tuvaklari bilan. Kompozitsiyamiz. Bu dratsena, bambuk emas, bu dratsena. Ko'pchilik adashtirib bambuk deyishadi. Bular 280 mingdan. Mana Paxera gulimizdan ham kompozitsiya qilingan. Paxeramiz ham 250 ming. Aglonema gulimiz, aglonemani ham 180 mingdan. Tuvaklari bilan, mana tarelkalari bilan, o'zi bilan. Uchtalik bo'ladi. Bular ichida bitta gul emas, uchta ekilgan. Paxeramizni yana bir ajoyib kompozitsiyasi. Kaktusdagi. Bu salonga kirib. 200 ming so'mdan bular. Juda ajoyib chiroyli o'yinchoqlari bilan. Odamga estetik zavq beradi, juda ham chiroyli. Orxideyamiz mana 5 taligi, bitta idishga 5 ta ekilgan. Bu 400 ming so'm. Ha, u boyagi. Yani Singonium gulimiz. Bular 100 ming so'mdan. Kaladium, kaladiumlarimiz 150 ming so'mdan. Yani paxeramiz. Bu gullar kichikrog'i 120 mingdan. Sanseviyeralarimiz 100 ming so'mdan. Guzmaniyamiz uchtaligi 150 ming so'm. Mana Difenbaxiya gulimiz ham 100 ming so'mdan. Ichida ko'p, bitta emas, ikkita, uchtadan ekilgan. Judayam yetarli ichida. Bo'lib ko'paytirib olsanglar ham bo'ladi. Sukulentlarimiz alohida. Finlyandiya gulimiz, ya'ni bular suv purkab tursanglar bo'ldi, o'zi havo namlik bilan o'saveradi. Ham svitelnik qilib tayyorlab qo'yilgan. Uyga spalniga qo'ysanglar bo'ladi. Yana bir ajoyib kompozitsiyamiz 120 ming so'mdan. Avorsiyalarimiz. Nolina gulimiz mana shu tuvagi bilan 120 ming so'm. Judayam chiroyli mana kaktuslarimiz 25 ming so'mdan. Har xil ranglari bor. Ha, bu yo'q bola. Ha, o'sha narsaga keladi. Bitta o'zini zakaz qiladigan odamlar xolos. 25 ming. Tavakkal qilib ro'yal o'tdi. Bu kaktuslarga umuman tegib olmagan, bu kaktuslar bola. Bu kaktus bor. Ammo bag'da rang ko'rganmiz. Rahmat aka. Soqolli. Mana o'zi ikkita gaplashdik. Bu kuyovim. Kuyovimiz mana shu bola. Mana bugun ikkita. Ha. O'g'lim ham ikkita, ko'rdingizmi? Qurilish ishini o'g'lim ikkita, Ahadxon. Qurilish binolar qo'yildi-ku, o'sha o'g'lim ikkita. Bo'ldi, ketaylik. Buni da olmasangiz. Qancha ekan?